Dunyodagi eng katta shaxmat donasi shvetsiyalik Mats Allens tomonidan yaratilgan qirol ekan. Uning balandligi 4 metr va diametri esa 1,5 metrni tashkil etadi. Jahondagi eng qimmatbaho qo'g'irchoq Barbie hisoblanadi. Ko'ylagi haqiqiy olmoslar bilan bezatilgan ushbu qo'g'irchoqning narxi 100 ming yevroni tashkil etadi. Dunyodagi eng katta internet kafe Nyu-Yorkda joylashgan bo'lib, uning nomi Easy Everything internet kafesi hisoblanadi. U 648 ta kompyuter terminallari bilan jihozlangan. 19-asr o'rtalarida rus ayoli 27 tug'ruq bilan 69 ta farzandni dunyoga keltirgan. U 4 marta 4 tadan, 7 marta 3 tadan va 16 marta 2 tadan bolani dunyoga keltirgan. Eng ajablanarlisi, u biron marta yakka farzand dunyoga keltirmagan. Ana shunday qiziqarli ma'lumotlarni erta tongdan siz bilan baham ko'rishni niyat qilgan Shirchoy dasturi yana efirda. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, biz uchun qadrdon bo'lgan haqiqiy MTVning muxlislari. Biz mana shunday a'lo kayfiyatda Shirchoy dasturini boshlaymiz va hozir kayfiyatimizni bundan ham yuqoriroq darajaga ko'tarish uchun e'tiboringizga Fitness daqiqa sahifasini taqdim etmoqchimiz. Nima deysiz Feruza? Albatta, nur ustiga a'lo nur bo'lgan bo'lar edi. Shunday ekan, demak Shirchoy dasturida Fitness daqiqa. Shirchoy dasturini davom ettiramiz va studiyamizga ilk mehmonimiz tashrif buyurganlar kino va dublash aktrisasi Barno Qodirova. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum sizlarga. Erta tongdan sizni bo'linglar. ko'rib turganimizdan bag'oyatda xursandmiz. O'zimizni qiziqtirgan juda ham ko'p savollarimiz bor. Bugun ana shu savollarimizga to'la to'kis javob berishingizga to'g'ri keladi Barno. Xudo xolisi harakat qilaman. Rahmat. Barno opa, aynan multfilm qahramonlariga bergan ovozingizni eshitib juda hayron qolganmiz. Haqiqatdan bu uchun juda katta mahorat kerak. Albatta. Aytingchi, bu jarayon qanday kechgan? Filmlardan multfilmlarga o'tish jarayoni. Endi o'sha ustozimiz Kamoliddin aka Usmonov juda ko'p multfilmlar dublyaj qilganlar, men qatnashganman. Bularning ichida mana Aka-uka Grim ertaklari multserial. Keyin Shuki va Beta, oldingi nima deydi, Oppog'oy va 7 gnomda Oppog'oyga ovoz berganman. Keyinchalik Mauglida Maugliga ovoz berganman. Nima deydi, bu multfilmlarning qahramonlari shunaqa nima deydi, bolalarga ishonadi-ku bolalar hamma narsaga. Ular yorqin bo'lish kerak. Shu Malikami, uni chiroyli Malika ovozda berish kerak. Yalmog'iz kampirmi, uni yalmog'iz kampirlarga ham beramiz. Kichkina o'g'il bolachalar, qiz bolachalar yoshiga qarab ovoz beramiz-da. Mana Bahodir aka Qosimov bilan ham ko'p multfilmlar yozganmiz. Ular aytadilar, Barno shu 70-knopkani bosib yuboring deb qo'yadilar. Hazillashib aytadilar. Shunaqa bo'ladiki, qahramonlaringiz biri bilan biri gaplashadi-da. Darrov unisiga o'tib, bunisiga o'tishingiz kerak. Ham ovozingiz o'zgarishi kerak, ham xarakterini berish kerak. Men iloji boricha harakat qilaman shu bolalarga. Endi ularni aldab bo'lmaydi. Ular juda ham ishonuvchan, ziyrak, kamchilikni ham darrov bilishadi, bahoni ham berib qo'ya qolishadi. Lekin menga ko'pchilik, multfilmlarga ovoz berasiz-a, ko'p deyishadi. Uchrashuvlarda ham so'rashadi, shu multfilmdagi qahramonlarga qanaqa ovoz berasiz? Bitta ozgina o'xshatib bering deyishadi. Ba'zida
ko'rsatib beramiz, o'xshatib Hozir beramiz. bizga ko'rsatib bermaysizmi? Yaxshilab so'rasanglar, harakat qilaman. Iltimos qilib so'raymiz. Unda shu choyingizdan bitta qoplab. Bemalol. Shirchoyimiz hali juda ham ko'p. Demak, aziz yurtdoshlar, hozir ajoyib multfilm qahramonlarini ovozlarini eshitishga guvoh bo'lamiz. Oyjon, yuring tezroq yuring. Ana bu yerda o'rmondachi yalmog'iz kampir malikani qiynayapti. Bo'la qoling oyijon, tezroq yuring. Unga yordam beraylik. Malikani qutqaraylik buvijon. Voy, bolajonim, nimalar deyapsan? O'rmondaga yalmog'iz kampir malikani qiynayaptimi? Voy, o'zim o'rgilay sendan. Mayli borajonim, hozir borib malikaga yordam beramiz. Hozir. Oyijon, men ham sizlar bilan birga borsam maylimi? Oyijon, yo'q demang, meni ham olib bora qoling. Sizlarga men faqat yordam beraman, xalaqit bermayman, maylimi oyijon? Meni ham bora qoling, oyijon, olib bora qoling meni ham. Judayam chiroyli Barnopa, kattadan katta minnatdorchilik bildiramiz. Hozir bolajonlarimiz va yurtdoshlarimiz haqiqiy bir multfilmni ko'rgandek bo'lishdi. Ko'z oldimizda o'sha multfilm tasvirlari gavdalandi. Albatta. Bunga qoyil qolish kerak albatta. Albatta. Barnopa, mana dublyaj sohasida albatta ustozlaringizni ishonchini qozonganingizdan keyin eng katta boshlagan ishingiz nima bo'ldi? Dublyajda mana shu Kamoliddin aka Usmonov ustozimizga borganman, telefilmda dublyaj jarayoni boshlanganda aytganman-ki, Kamoliddin aka, iltimos menga bitta yaxshi rol bering, ko'proq ishlaydigan, mazza qilib ishlashni xohlayman desam, keyin ular aytganlarki, yaqinda Hind kino ijodkorlari tomonidan suratga olingan Ramayana 78 qismdan iborat Ramayana serialini dublyajini boshlaymiz. Sinov qilamiz dedilar. Ovozingni sinaymiz, tushadimi, yo'qmi, mayli. Lekin agar o'tolmasang mendan xafa bo'lmaysan deganlar. Mayli deganman, shunaqa so'raganman. Keyin sinov bo'lgan. Ovozim ma'qul bo'lib, shu bu serialdagi bosh qahramon Ramni sevgilisi Sita Bonu obraziga birinchi bo'lib eng katta dublyaj ishim mana shu Ramayana seriali bo'lgan. Undan keyin mana Yoshlar telekanalida Bahodir aka Qosimov ustozim bilan ular ham Esmeralda serialida ishlaganman. Bu serialda men ustozim Noilapa Toshkentboyeva yonimda o'tirganlar 5 kishi ishlaganmiz. Hoshim aka Arslonov, Sanjar Sadullayev, Shohida Uzoqova, men shu 1 yil davomida bu Esmeralda serialini sinxron dublyaj qilganmiz. U paytda seriallar ham kam edi. Hozirgidek har bitta kanalda qo'ysangiz, har xil serial, kim qanaqasini yoqtirsa o'shani ko'radi. Lekin Esmeralda serialini o'shanda hamma mazza qilib ko'rgan. Voqealar shunaqa bizga uchrashuvlarda aytib berishadi-da. Bu serialda 12 ta, 13 ta rolga Noilapam ikkalamiz har bittamiz 12 tadan 13 tadan rollarga ovoz berganmiz. Shohida Uzoqova bitta Esmeraldaga ovoz bergan. Hazillashib dangasa udib qo'yaman. Lekin mana shu menga katta maktab bo'lgan. Har bitta rolim xarakteri boshqacha, ko'rinishi boshqacha. Bu yerda mana Blanka deysizmi, Gratsela mani eng sevimli rollarimdan. Sakura, Florisita, Tula xola, Dombo Klara Jalilova o'xshagan. Juda ham qahramonlar hamma bizani muxlislarimizni mazza qilib tomosha qilishgan shu serialni. Albatta. Barnopa filmda har bir aktrisa bir dona aktyorga yoki aktrisaga ovoz bergan, to'g'rimi? Hozirgi kunda bunday emas. Hozir aktrisalarimiz, dublyaj aktyorlarimiz yoki aktrisalarimiz kerak bo'lsa 10 ta qahramonga ham ovoz berishyapti, to'g'rimi? Bu u filmning sifat darajasiga ta'sir qilmaydimi? Endi ozgina bo'lsa ham ta'sir qiladi albatta, lekin biz shunda ham sharoitdan chiqib ketishga bor mehrimizni, muhabbatimizni, bor mahoratimizni berib, iloji boricha shu ko'rayotgan muxlislarni asabiga tegmaydigan, g'ashini keltirmaydigan qilib, shu yuragimiz bilan, jon jahdimiz bilan ovoz berishga. Bu nima deydi? Dublyaj juda ham qiyin. Albatta qiyin. Juda ham qiyin, chunki ko'plar aytishadi, "Voy, men ham dublyajda ishlashni xohlayman." Lekin mana shu dublyaj uchun alohida o'qitiladigan joy yo'q. Kimdir dars bermaydi dublyaj. Bu endi aktyorlik mahoratidan foydalanib, kuchli aktrisa bo'lmasa dublyajda yaxshi ishlab keta olmaydi hech kim.
bu aktyordan juda katta mahorat talab qiladi. Albatta. Chunki mana shu ekranda ko'rib turgan qahramonni qaysi nimada gapiradi, qaysi holatda gapiradi, u yig'lab turib gapiradimi, og'ir musibat ichidami yoki xursand gapiradimi, xuddi o'sha qahramonni holatiga tushib ana shuni o'zimizdan o'tkazib turib biz gapiramiz. Shunda muxlislarga, tomoshabinlarga yoqadi. Oltin o'rtaligini topish kerak. Bunda bachkana qilib yuborsangiz ham yoqmaydi, me'yoriga yetmasa ham bu g'ash keladi tomoshabinni. Talabalik yillarida aynan dublyajga qadam qo'yish jarayonlari qanday kechgan? Ya'ni har kim o'zida bunday iste'dodni anglashi, tushunib yetishi qiyin. Endi avvalambor mani uyim, qizli uyim o'zbek film mahallasida bo'lgan, orasi bir ostanovka. O'zbek filmga qo'shni bo'lib yashaganmiz-da. Men shu maktabda o'qib yurgan paytlarimda ham, yoshligimda kinosyomочный mashina, avtobuslar o'tardi. Kino aktyorlar bilan syomkalarga ketishardi. Qarab shularga, "Ey Xudo, menga ham nasib qilarmikin, kino aktrisa bo'larmikinman" deb shunaqa mehr-muhabbat bilan endi men nima deydi, keyinchalik mana onam yolg'iz qiz bo'lganlari uchun mana 3 yoshimda berib yuborganlar buvim bilan dodam boqib katta qilishganda. Mana buvimlar Chinosga kelin bo'lib tushganlar dodamga. Shu Chinosda ularni qo'llarida 3 yoshimdan bog'chaga, maktabga chiqib, keyin maktab bitirib onamni bag'rilariga yana kelganman, keyin navbatdagi singllarim borishganman. Oilada eng katta farzand bo'lganim uchun men oyim bilan dodamni erkatoyi bo'lib katta bo'lganman. O'shanda radiolar har doim qo'yilib turardi. Dodam rahmatli klassik ashulalarni, maqomlarni yaxshi ko'rardilar. Maqomchi Orif Al-Maqsumov oldingi hofizlarni taklif qilib o'tdi, ijodiy kechalar uyushtirardilar. Shunaqa san'atga juda ham mehrlari baland, klassik yaxshi narsalarni qadriga yetadigan inson bo'lganlar. Shu radioni eshitib uxlardim har kuni. Radioda assalomu alaykum bolajonlar deb Maryam Yoqubova, Ruh Boltayev shunaqa ertaklar aytishardi. O'shalarni eshitib, keyin mana televizorda birinchi marta Qismat video filmi qo'yilganda, shunda Gulchehra Sa'dullayeva ustozim Uzuk Jamol rolini ijro etganlar. Shu roldan shunaqa ta'sirlanganman, keyin mana Gulchehra opa Jamilovaning o'tgan kunlardagi Kumush bibilari. Men shu rollarni ko'rib, men ham shunaqa aktrisa bo'la olarmikinman deb orzu qilib shunga mehr qo'yganman. Dodam rahmatli shu kitobni ko'p yaxshi ko'rardim. Kitob o'qigan bo'ldi, qizim uxlagin deb chiroqni o'chirib chiqib ketardilar. Men shu derazani tagida edi, men yotadigan joyim. Derazaning orqasida stalbada chiroq yonib turardi. Kechasi bilan shu haligi chiroqni yorug'iga kitob mana shunaqa qilib o'qib chiqqan kechalarim bo'lardi-da, qiziqib ketardim shunaqa. Keyin men shunaqa o'zimni hozir baxtli aktrisalardan deb hisoblayman. Gulchehra opa Sa'dullayeva bilan, Jamilova bilan birga yonma-yon ular bilan dublyajlarda, filmlarda birga suratga tushib yuribman. O'zim orzu qilgan aktrisalar bilan men juda ham baxtliman. Men hozirgi yoshlardanchi bitta narsani talab qilgan bo'lardim. Sabr, toqat. Biz bu darajaga yetguncha, shu dublyajda kichkinagina epizodga ovoz berguncha ham yillar davomida bizni gurgur ommaviy sahnalarga, hali bozor sahnalar bo'lardi-yu, hamma mana nech pul gurgur bo'ladi, anaqa masovka sahnalariga ovoz berib, shunda ham xursand bo'lardik. Bir og'iz gap gapirsak, Nafilet qayerdada? Mana To'lqin Tojiyev ovoz berganlar bosh qahramonga, u tansaga tushadigan qizlar bor-ku, xonadonga borganda. O'sha qizlarning bittasiga ham ovoz berganman. Shunaqa xursand bo'lib ketganimizda, boshimizni osmonga yetib, bu sabr, toqat qilib, shu bitta narsaga astoydil intilib, shunga astoydil qo'limdan keladi deb shunga harakat qilsa, odam albatta erishar ekan shu narsaga. Albatta. Chunki hozir ko'raman-da, mana bir ikkita yoshlar keladi, dublyajda ishlagisi keladi, ko'rib ozgina o'tiradi-da, zerikib ketib qolishadi. Ular kelishi bilan darrov bosh rollarni ularga berib qo'yishmaydi-ku. Juda qiyin masala-ku. Sekin-sekin shunga mana hozir juda ko'p yoshlar ichida ham mana yaxshi talantli, qobiliyatli, dublyajda o'zini kuchini sinab, nima deydi, muxlislarga manzur bo'layotgan yoshlar ham bor. Men bundan juda ham xursand bo'laman. Barno opa, bilasizmi, hozir bo'lib o'tgan suhbat davomida bir narsaga amin bo'ldimki, kino aktrisalikdan ko'ra siz dublyaj aktrisaligiga mehringiz ko'proq ekan. O'sha yoshlikdan ham shu niyat, shu maqsad bo'lgan. Hozirgi kunda ham qaysi birini tanlaysiz degan bir savol qo'yilsa, siz o'zidan dublyajni tanlaysiz, to'g'rimi?
endi buni bitta yana bitta sirni ochaman endi sizga. Men dublyajda shu jonimni jabborga berib ishlasam ham uyga kelganimda kechqurun tinch uxlayman. Chunki bu menga ta'sir qilmaydi ruhiyatimga. Lekin mana hozir ko'z tegmasin juda ko'p seriallarda, badiiy filmlarda ko'p rollar ijro etyapman. Bu men rol olsam, shu rolni to oxiriga yetkazib, syomka jarayonlari tugamaguncha o'sha rollar dunyosiga kirib ketaman. Kechqurun yurgan turganimda, xayolimda, yotganlarimda ham o'shani ichida yashayman-da. To syomka tugamaguncha menga bu og'ir bo'ladi, uyqularimga ham ta'sir qiladi, ba'zida dorilarim ham ta'sir qilmay uxlamay chiqaman. Lekin so'zingizni bo'laman, bir narsani aytishim mumkinki, sizni umuman kinofilmlardagi rollaringiz asosiysi salbiy obrazlar emas. Hammasi ijobiy, mehribon, samimiy onalarni yaratasiz. Bu ham sog'lig'ingizga ta'sir qiladimi? Albatta ta'sir qilmay qo'ymaydi. Chunki mana shu 2 kun oldin men Milliy teatrga Mirzo Ulug'bek spektakliga kirdim. Ustozimiz Erkin aka Komilov o'ynadilar. U yerda mana ularning onalarini yayrab ham o'ynadilar. Shu yoshga kirganda sahnada shuncha tekstlar, shuncha endi shu Erkin aka mana yuragi shunaqa ishlab har bitta spektaklda menga shifokorlar nima uchun menga ruxsat berishmagan teatrda ishlash sizga mumkin emas, sog'lig'ingiz ko'tarmaydi. Chunki siz juda ham ta'sirchan ekansiz, hamma narsani yurakka yaqin olar ekansiz. Teatrda metin iroda kerak. Har kuni spektaklmi? Har kuni uni, men uni har kuni spektakl bo'lsa, men har kuni uni nimasida shu tomonlari uchun ham men institut bitirganimdan keyin O'zbek film kinostudiyasini kino aktyorlar studiyasiga ishga kelganman. Turmush o'rtog'im mendan 1 yil oldin bitirganlar, ular ham kino rejissyorlar. Ular tushunib, mana shunchalik men og'ir paytlarimda, kasal bo'lgan paytlarimda ham menga nima deb tirgay bo'lganlar. Barnopa, bilasizmi, hozir so'zlaringizni eshitib turib, bugungi kun aktrisalari bu so'zlardan, bu gaplardan o'rnak olish kerak. Haqiqatda bir filmdagi obraz topshirilsa, u film to yakuniga yetguniga qadar, dublyaj jarayonlari ham tugaguniga qadar ana shu obrazda yashash kerak. Lekin bugungi kunda bu narsa juda ham kam. Shunday boriladi, ma'lum vaqt suratga olish maydonchasida qatnashiladi va suratga olish jarayoni tugagandan so'ng umuman boshqa qiyofada davom etadi. Mana hozir men shunaqa narsalarga guvoh bo'lamanki, hattoki mana shu serialda o'ynaydigan bosh rollarni o'ynaydigan aktrisalar, yosh aktrisalarimiz ham ba'zida shu hozir kamerani oldiga turib shu rolni ijro etish kerak. Xayol boshqa joyda, boshqa narsalarni gapirib, mana qanaqa bular shunaqa yoki men shunchalik anaqamanmikin deyman-da. Ular professionalmikin deb o'ylab qolasiz. Shunaqa deb o'ylayman-da. Hozir men boshqa narsalarga darrov kamerada, chunki bu yoqda tekst berib turishadi, uni eshitib, gapirib, ijro etib berishadi. Oзвучанияda boshqa aktrisalar ularga ovoz berib, ko'tarib berishadi. Men hayron qolaman. Shu narsani men qabul qilmayman. Yoshlarimizdan men shu ko'proq mas'uliyatni talab qilgan bo'lardim. Chunki bunga yuzaki qarab bo'lmaydi. Baribir bilinadi, lekin hammaga bunday yurak kerak bo'lsa, aktyorlarga mashhurda yurak kerak bo'ladi. Chunki hamma rollaringizga shu ozgina uzib berish. Albatta. Barnopa, hozir mana inson sog'ligi, salomatligi haqida ham gapirib o'tdingiz. Shu o'rinda bir narsani alohida ta'kidlab o'tish joiz. Bizni Shirchoy dasturimizda foydali nonushta sahifasi bor. Biz Sardor ikkalamiz va yurtdoshlarimiz bilan birgalikda sizni ham qo'lingizdan foydali nonushta tatib ko'rish niyatimiz bor. Qarshimizsiz, tayyorlab berasizmi? Albatta, jonim bilan. Shirchoy dasturi davom etadi va bizda hozir foydali nonushta sahifasi va biz Barno Qodirovadan ajoyib nonushta yeyishlik uchun oshxonaga tashrif buyurdik. Barnopa, demak, qanday foydali nonushta tayyorlaymiz va unga qanday masalliqlar kerak bo'ladi? Hozir mana bizning bolajonlarimiz ayniqsa kotletni juda ham yaxshi ko'rishadi. Biz ham yaxshi ko'ramiz. Biz ham Sizlar yaxshi ko'rasiz. Yaxshi ko'ramiz. Maktabga ketishdan oldin shuni yeb ketishsa, obedgacha ancha qonlari to'q, to'yimli narsa ham kuchli. Endi ertalabga juda ham yaxshi bu narsa. Mana bu yerda qiymaga hozir ozgina ko'katlardan qo'shganmiz. Demak, bizga qiyma, bodring, pomidor, un, smetana va yog' kerak bo'ladi. Va feruza kerak. Va feruza yordamchi qo'l kerak bo'ladi. Hozir biz bu qiymani demak 3 ga bo'lib olamiz. Chunki biz 3 kishimiz. 3 kishimiz. Demak, mana buni sekin
chiroyli shaklga keltiramiz. Uzunchoqroq, lekin bu juda ham semiz bo'lib ketishi kerak emas, ichi pishmay qolishi mumkin. Shunaqa Juda ham chiroyli yaxshi. qilib buni agar biz unga belab olsak, bu siz ozgina yog' solib qo'ying Feruzaxon. Unga belasak juda ham yaxshi bo'ladi. Va buni keyin Tilari xrustyash keyin qovuramiz buni. unga botirib olamiz Unga va botirib olib, keyin qovuramiz. juda ham yaxshi. O'zingiz qoniqmagan rollar ham bo'lganmi? Albatta, agar hamma rolingizdan o'zingiz qoniqsangiz, unda hammasini yig'ishtirib qo'yish kerak. Ijodga chek Shu qo'yiladi. kinoda bitta narsa yomonki, shu ijro etayotganingizda mana kamerada syomka qilishadimi? Shu ba'zi joylarini ko'nglingiz to'lmasdan yoki ijro etgan bo'lsangiz, o'sha muhrlanib qoladi. Keyin shuni shunaqa o'ynasam bo'lar ekan deb achinib yurasiz. A teatrda, spektaklda masalan bir kun bunaqa o'ynasangiz, ertaga uni butunlay boshqacha o'ynashingiz mumkin. Albatta. Xatolaringizni tuzatib, borgan sari u rolni mukammallashtirib, sizga kattaroq bo'lyapti. Maylimi? Juda ham yaxshi. Qorni och. Kattaroq bo'lgani yaxshi. Barnopa bilasizmi, yaqindagina Alisher Navoiy nomli kino saroyda yangi bir filmni taqdimoti bo'lib o'tdi, ya'ni o'g'ri filmini. Unda ham siz betakror ona obrazida gavdalangansiz, to'g'rimi? Ana shu rolingiz haqida gapirib bersangiz. Endi bu film o'g'ri deb nomlangani bilan bu haqiqiy o'g'rilar to'g'risidagi film emas. Men mana shu bosh qahramon Jalil Mavlonov degan, bilasizlar uni, bir ikkita filmlarda o'ynagan. Bu filmda men uni onasini o'ynayman. Onasi nima deydi, yolg'iz o'zi katta qilgan bo'ladi o'g'lini. Shu onasi og'ir kasallikka chalinib, saraton kasali bo'lib bo'lgan, shu onasiga doriga pul topolmaganidan majbur bo'lib u o'g'irlik qiladi, onasini hayotini saqlab qolish uchun. Endi bu film men barcha sirlarni ochib berish niyatim yo'q, lekin muxlislar juda ham yaxshi qabul qilishdi bu filmni. Yig'lab, kerakli joyda kulib, mazza qilib tomosha qilishdi. Oxirigacha hech kim chiqib ketmadi. Tomoshabinlar to'lib, qo'shimcha zalda ham bo'ldi premyera, lekin men juda ham xursandman. Juda yoshlar bu filmda nima deydi? Ko'p yoshlar ijod qilishni so'sak bo'ladimi? Qiziganmikan yog'imizni? Qizidi. Bismillahirrohmanirrohim. Juda ham yaxshi. Qarang uni. Chiqayotgan atrofidagi ko'pikchalarni chiroyliligini qarang. Lekin shu san'atkorlarchi hamma narsani nima deydi? San'at darajasiga olib chiqib qilish kerak. Albatta. Mana Albatta. Men juda ham yaxshi ko'raman, shu chiroyli bo'lishi kerak. Albatta. Mana shu filmni rejissyori Durdona To'laganova. Men u bilan birinchi marta Yolqin To'ychiyevni Poyma-poy filmida o'ynaganimda Durdona ikkinchi rejissyor bo'lib ishlagan. Hozirgi kunda yaxshi filmlarni suratga olyapti. Bu filmning ssenariysini ham meni o'g'lim o'ynagan, Jasur Mavlonov o'zi yozgan. Men xohlardim shunaqa yoshlarimiz ko'paysa, ular astoydil mehnat qilishdi. Kechasi va kunduzi mana so'qoqlarda bo'ldi, syomkalar har xil joylarda. Men shunaqa yoshlarni borligidan xursand bo'ldim. Albatta. Ular jon-jahdlari bilan harakat qilishyapti, yaxshi tomoshabinlarga manzur bo'ladigan filmlarni yaratishga. Haqiqiy muxlis uchun o'zi suygan san'atkorini shaxsiy hayoti juda ham muhim. Shunday ekan, anglagan bo'lsangiz, shaxsiy hayotingiz haqida ham biroz to'xtalib o'tsangiz. Farzandlaringiz, turmush o'rtog'ingiz haqida Birortalari o'zingiz sevgan ushbu kasbni davom ettirishga qiziqishdimi? Meni ikkita qizim bor, ikkita kuyovim bor, 5 ta nabiram bor, bittagina turmush o'rtog'im bor. bor yo'q bitta. Men turmush o'rtog'im kinorejissyor Orif Yo'ldoshev. Hammamiz bilgan mashhur rejissyor. Qizlarim kattasi Shahnoza Ubaydullayeva. Bu nimaga adasi Yo'ldoshev, qizi Ubaydullayeva deb qiziqib qolishingiz mumkin. Xo'jayinim ham Ubaydullayev bo'lganlar. Qaynotamlar xafa bo'lganlar. Meni ismim hech kimda qolmayapti. Hammanglar dodinglarni familiyasi sizlar deb xafa bo'lganlaridan keyin ular qaynotam xafa bo'lmasinlar deb rahmatli qaynotamni ismlarini o'zlariga familiya qilib olganlar Yo'ldoshev. Katta qizim O'zbekiston telekanalida dublyaj bo'limida muharrir. Ular ham. O'zimizdan institut san'atshunoslik jurnalistika fakultetini bitirgan. To'g'ri ekan, kurslarini hozir onalik ta'tilida. 2 yoshli nabiracham bor, uni menga sovg'a qilgan. Nimaga deng?
man konstitutsiya kuni tug'ilgan bo'lsam, uni 7-dekabr menga bir kun qolganda sovg'aga ismini ham o'zim qo'yganman, Javohir. Yaqinda 2 yosh bo'ladi. Juda ham shirin. Juda yaxshi. Kichkina qizim tibbiyot sohasida. Lekin nabiralarim hammasi bir-biridan qobiliyatli. Endi bu kotletlarimizni ozgina dimlab qo'yamiz, ichlari yaxshi pishishi uchun. Juda ham yaxshi. Barnopa, hozir kunda nimalar bilan bandsiz? Hozir mana shu kunlarda men Saodat serialida birinchi faslida o'ynaganman. Agar ko'rgan bo'lsangiz, albatta ozgina ko'rganmiz. salbiyroq rol o'ynadim. Endi hadeb ezilgan, o'ladigan, qiynalgan onalarni o'ynayverish o'zimga ham ozgina charchadim. Endi aytishadiki menga, Barnopa, shu salbiy rollarni o'ynamang, iltimos, sizni peshonangizga yaxshi deb yozib qo'ygan deyishadi. Albatta. Lekin men aytamanki, nima salbiy rollarni yomon aktrisalar o'ynashi kerakmi deyman. U aktrisa bo'lgandan keyin salbiyni ham, ijobiyni ham o'ynash qo'limizdan kelishi kerak, to'g'rimi? To'g'ri, Keling, albatta. mana bitta Pichog'ingizda shundoq yana. Demak, hozir Saodat serialini ikkinchi Ikkinchi faslida o'ynadim. Yaqinda syomka jarayonlari tugab qoldi. Bu ikkinchi faslida meni joyim juda ham ko'p. Barnopa, vaqt masalasi qanday bo'lyapti? Masalan, serial syomkalar bilan dublyaj orasidagi qiynalib qolmayapsizmi? Endi iloji boricha hammasiga ulgurishga harakat qilyapman. Mana yaqinda Qashqadaryo viloyatiga borib, Onaizor filmida onani bosh rolda ijro etib keldim. Ozgina o'tdi, muzdek suvdagi kadrda yuzlarimni yuvishga to'g'ri kelgandi. Unda ham mana bittagina ona turmush o'rtog'i gruzovoy haydab, shu perivalda ketayotganda oldidan lo'lilar chiqib qolib, ularni urib yubormaydi deb jarga mashinani naqib vafot etgan bo'ladi. Shu ona o'zi ikkita o'g'lini katta qilib, shu beozor, yumshoq ayol bo'ladi. O'zim bu jonimga o'xshagani uchun bu obraz rol men rozi bo'ldim. Lekin mana shu kadrda o'tini terib kelayotgan o'tinini qo'yib, muzdek suvdagi yuzlarini yuvib, toshga o'tirib soy bo'yida shu suvga qarab, umr shu oqar suvga o'xshab bir pasda oqib o'tib ketar ekan. Odamlar iloji boricha qo'ldan kelguncha bir-biriga faqat yaxshilik qilish kerak ekan. Mehr oqibat qolar ekan bu dunyoda deb monologlarimni o'qishim kerak. Kelganimdan keyin, ozgina o'tgandan keyin yuzlarim shishib, ko'zlarim yumilib, nerv tomirlar shamollab. Voy! Yaqinda mana bir oy davolanib, o'zimga kelib chiqdim, yana sho'ng'idim ijodga. Demak, aziz yurtdoshlar, hurmatli filmlarni tanqid qilayotgan aziz muxlislar, ana shunday aktyor va aktrisalarimizni, rejissyorlarimizni, operatorlarimizni boshdan kechirayotgan qiyinchiliklarini bilib qo'ygan yaxshi. Uni tomosha qilayotganda yana ham zavqli bo'ladi, to'g'rimi? Tayyor bo'ldi Barnopa. Ha, quymoqda yaxshi. Ko'rinishi juda ham yaxshi. Smetanamiz bor. Ozginadan Bu Barnopamga berasiz. Birinchi o'zingiz boshlab berasiz, Barnopa, sizdan keyin biz tatib ko'ramiz. Yo'q, oldin sizlar tatib ko'ringlar. Oldin siz, keyin biz. Xo'sh, Barnopa. Oldin tayyorlab ko'rganlaringizga o'xshabdimi? Juda ham mazali. Yoqdimi sizlarga? Albatta. Mehr bilan tayyorlangan taom shirin bo'ladi. Albatta. Aziz uy bekalari, hoziroq tayyorlab ko'rishingizni maslahat bergan bo'lardik. Boisi haqiqatdan juda ham mazali, juda ham to'yimli va eng asosiysi foydali. Foydali nonushta tayyorlab berganingiz uchun sizga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz va albatta yurtdoshlarimizga atalgan niyatlaringiz, tilaklaringiz bo'lsa, izhor etishingiz mumkin. Endi men bitta she'r bilan yakunlasam maylimi? Marhamat. Birida bolangman, birida bolamsan. Gohida allayu, gohi alamsan. Otamday sog'inib, bolamday suyib, kunimga quyganim munis onamsan. Har lahza keragim, korimsan vatan. Senin beshik dedim, men bedor dedim. Suyagan tog' dedim, mardga or dedim. Kaftimda cho'g' tutib hayqirgum bugun, bo'lsa senday makon bitta bor dedim. Jannatim, iymonim, borimsan vatan. Qoyil. Shu bizani xalqimizni san'atsevar xalq. Ularni hamisha shu san'atga,
san'atkorlarga bo'lgan mehr muhabbatlari hech qachon so'nmasin. Albatta, sizdek fidoyi insonlar, o'z ishini ustalari hamisha bizni ham baxtimizga bor bo'linglar. Rahmat. Katta sahnalarda, ajoyib filmlarda sizni ovozingizni qolaversa o'zingizni kutib qolamiz. Muvaffaqiyat hech qachon sizni tark etmasin Barnopa. Tashrifingizdan yana bir bor bag'oyatda xursandmiz. Shirchoy dasturini ana shunday a'lo kayfiyatda davom ettiramiz. Demak, aziz yurtdoshlar, biz Shirchoy dasturini ana shunday a'lo kayfiyatda davom ettiramiz va studiyamizga navbatdagi mehmonimiz tashrif buyurganlar. Filologiya fanlari nomzodi, folklorshunos olim Toyir aka Haydarov. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum Toyir aka. Assalomu alaykum. Yana bir bor sizni ko'rib turganimizdan bag'oyatda xursandmiz. Rahmat. O'tgan safar ham ajoyib ma'lumotlarga ega bo'lgandik, Feruza sizda bo'lsa. Bugun ham sizdan ajoyib ana shunday ma'lumotlarni eshitish maqsadida studiyamizga taklif etdik Toyir aka. Albatta Toyir aka, dastlabki savolimiz, barchamiz bilamiz, onomastika, antroponomika fanlarini obyekti bu ismlar va ularni ma'nolarini o'rganish hisoblanadi. Aytingchi, mana shu fanlarni folklorshunoslikka qay darajada aloqasi bor? Men tanlagan kasbni o'ziga xos bir chiroyli xususiyati, uni nomida folklorshunoslik so'zini o'zida folk so'zi bu xalq degan. Shunoslik uni o'rganmoq, xalqni o'rganish. Demak, xalqqa xos bo'lgan, xalqqa tegishli bo'lgan nimaiki bor bo'lsa, uni o'rganishga bizning haqqimiz bor bo'lib chiqadi. Bu o'rinda biz ismlar haqida gaplashmoqchi bo'lyapmiz. Ismlarni xalqni hayotida tutgan o'rni nihoyatda alohida mavzu. Buning ustiga ismlar ma'lum bir davrlariga ko'ra, uni qo'yilayotgan vaqtiga ko'ra, o'rniga ko'ra, hattoki qaysi bir sharoitda qo'yilayotganiga qarab farqlanishi mumkin. Va mana shu narsalarni biz aksini aynan xalq og'zaki ijodi asarlarida, masalan, xalq dostonlarida, afsonalarida ularning namunalarini ko'rishimiz mumkin. Mana bir oddiy bir misol, agar e'tibor bergan bo'lsanglar, uch og'ayni botirlar yatagi. Maktab darsliklarida buni hamma o'g'il qizlarimizga o'qitishadi. Lekin qizig'ini qarangki, ertak boshidan oxirigacha 3 ta og'aynini ham, podshoning 3 ta qizining ham birontasini ismi aytilmaydi. Katta o'g'il, o'rtancha o'g'il, kenja o'g'il, podshoning katta qizi, o'rtancha qizi, kichkina qizi. Yoki ertaklardagi boshlanmaga e'tibor bergansa, Sardorbek bor ekanda yo'q ekan, och ekanda to'q ekan, bo'ri bakovul ekan, tulki yasovul ekan, qarg'a haqimchi ekan, chumchuq chaqimchi ekan. Qadim zamonda bir chol bilan kampir bo'lgan ekan. Bo'ldi. Shu ertakni boshidan oxirigacha chol, kampir. Bironta joyda uni na ismini aytiladi, na bunga ehtiyoj bor. Demak, bunda shunday xulosa kelib chiqadiki, ba'zi o'rinlarda, qaysidir davrlarda ismga balki hojat bo'lmagandir. Ammo biz bir narsani aniq bilamizki, ism qo'yilishi bilan, kishining ismi bilan uning jamiyatdagi o'rnini belgilovchi nom o'rtasidagi farq bor. Misol uchun, ism qo'yilganda kishini ismi bilan chaqiriladi. Va unda birinchi galda biz e'tibor beradiganimiz uning ma'no xususiyati bo'ladi. Demak, masalan, Sardorbek degan ismini oladigan bo'lsangiz, bu birinchi galda Sardor degan ma'noni bildiradi, ya'ni yo'l boshlovchi degan. Bek ismini qo'yilishi bu status. Feruza ismini aytilishini agarda inobatga oladigan bo'lsak, uni ikki xil yozilishi bor. Agarda Feruza deb olsangiz, unda shijoatli bo'ladi, muzaffar, g'alaba qozonuvchi bo'ladi. Agarda Feruza deb olsangiz, ya'ni ikkinchi unlini i harf bilan oladigan bo'lsangiz, u baxtli, toleyli degani. Ba'zi bir ma'nolarda uni moviy rangligiga bog'lashadiki, poklikni ramzi, musaffolikni ramzi deb berishadi. Demak, ism bor va kishini chaqirish bor. Masalan, Toshkentdagi bir odatga e'tibor beraylik. Bizda ada deymiz, dada deymiz, doda deymiz, opa doda deymiz, bobo deymiz. Bobo Toshkentda kamroq. Opa doda deyshadi, doda deyshadi. Masalan, yaqin bir oilaga yaqin bo'lgan ayol haqida gapirishganda opoqi deb chaqirishadi. Bu ism emas, lekin bu murojaat. Bu o'sha urug'dagi yoki bir bo'lmasa oiladagi odamni
statusini belgilab beryapti. Ammo qarang, opoqi degan so'zni biz Toshkentda ayol kishiga, ya'ni yoshi ulug' bo'lgan, hurmatli ayol kishiga nisbatan ishlatsak, vodiyda buni erkak kishiga nisbatan aytiladi. Opoqi deb. Opoqi deb. Ha. Opoqi Voy, deb rostdan. chaqirishadi. Bu narsalarni qiziq tomonini o'rganish hali menimcha ko'p narsalarga olib kelsa kerak. Toyir aka aytingchi, Juda o'zi yaxshi. aslida ismlarni aytib chaqirishni o'ziga xos qanday xususiyatlari bor? Ism aytilayotgan paytida ismni eshitayotgan odam o'zini ismini eshitganini o'zida bir boshqacha tasavvurga tushadi. Keyin sof o'zbekona bir xususiyatini ajratib ko'rsatadigan bo'lsak, uzoqqa bormaylik. Biz yoshi kattalar ota-onamizdan ko'rganimiz, eshitganimiz. Masalan, meni otam onamlarni chaqirganlarida eng katta akamning ismi bilan To'lqin deb chaqirardi. Onamlar ham dadamni chaqirgan paytlarida To'lqin deb murojaat qilardi va kishiga hech qachon bizada masalan Toyir aka yoki To'lqin aka yoki Mirxoliq aka deb murojaat qilishi, ayolining murojaat qilishi Mumkin emas. bu an'anada bo'lmagan. Men bir narsani esladim hozir sizlar bilan suhbatda. Sevimli adibimiz Abdulla Qahhorning ayollari Kibriyo opa bilan bir suhbatda o'tirganimizda bir ajoyib gap aytgandilar. Erkak kishini ismini aytib chaqirganda toq aytish kerak emas. Juft aytish kerak. Mirzo Abdullajon deb chaqiraman derdilar. Ya'ni erkakning ismini juft aytish bilan uni yolg'izlikdan, ya'ni har doim juft bo'lib yurishini niyat qilinadi degan Demak, gap qo'shimchasi aytiladi. bo'lishi kerak. Juft qilib aytiladi. Domla aytingchi, mana ba'zida biz ismlarni buzib yoki qisqartirib talaffuz qilishayotganligini guvohi bo'lamiz, to'g'rimi? Bu xususda nima deya olasiz? Bolalarga iloji boricha yoshligidan tarbiya berganimizda ismingni agar to'liq aytmasa, qarama. E'tibor berma. Toki seni to'g'ri chaqirmaguncha, senga shunaqa chiroyli ism qo'yganmizmi? Masalan, Mafrat deb ism qo'yishgan. Mapu Ha. shunaqa deb chaqirishadi. Yoki bo'lmasa Fatima degan ism bo'lgan bo'lsa, Poti. Mana bir narsani tasavvur qilaylik. Hammamizning qizlarimiz, singillarimiz bor. Ularning aka-ukalari bor. Masalan, akasi ishga shoshilib, kiyinib keta turib, kecha ishimni dazmollab qo'ygan edim. Mapu qani ishimim? Senga gapiryapman deb ovozini ko'tarib, vaqti kelganda o'sha ismini aytayotganda ozgina jerikib gapiradi. Mapu qani deb. Har doim Mafura, singlim deydigan aka shu paytda shu so'zni boshqacha talaffuz qilib aytyapti. Bu albatta qiz bola uchun og'ir. Erkalab ham, yaxshi ko'rib ham qisqartirib murojaat qilish mumkin-ku. Bu erkalash ma'nosidagisi boshqa. Lekin hattoki erkalaganda ham ismni to'liq aytib turib qo'shish mumkin. Masalan, men sizga Sardorbek desam, hech qanaqa statusingizga daxldorlik qilganim yo'q. Lekin men sizni darajangizni ozgina ko'tardim, hurmatingizni joyiga qo'ydim. Lekin agarda bu gapni dehqonning bolasiga yoki hunarmandning bolasiga bundan bir 150 yil biron bir odam Sardorbek desa, bunday qarashligingiz aniq edi. Chunki u bek emas. Bek ismi, to'ra ismi, sulton ismi, mirzo ismi, bular hammasi xonlarning avlodiga nisbatan qo'yilgan. Mirzoda faqat masalan Amir Temur avlodlarida mirzo ko'proq qo'llangan. Navoiyda chiroyli bir misra bor. Temirxon naslidan Mirzo Ulug'bek ki olam ko'rmadi sulton aningdek. Sultonligini ham belgilab beryapti. Sulton Ulug'bek deyishda uni jamiyatdagi statusini ko'rsatib o'tyapti. Toyir aka, bilasizmi, ba'zi insonlar o'z ismi bilan tug'iladi deyshadi. Bunga nima deya olasiz? Bu juda qadimdan davom etib kelayotgan an'ana. Masalan, yuzida chiroyli qizil xoli bor. Nori bor. Nortoji deb ism qo'yishadi. O'g'il bola bo'lsa, Nortoy deb ism qo'yishadi. Yoki bo'lmasa, ba'zida farzandlarimiz tishi bilan tug'iladi. O'g'il bo'lsa Bo'rivoy deyshadi, qiz bo'lsa Bo'ritosh deb ism qo'yishadi. Yoki bo'lmasa, ba'zi bir odamlarni dunyoga kelishligida joyni ta'siri bo'lib qolishi mumkin. Masalan, safarga ketayotganda tug'ilgan farzandga Yo'lchivoy deb ism qo'yishgan edi. Masalan, men juda ko'p o'ylanaman, nimaga Teshavoy ismini qo'yishgan, nimaga Boltavoy ismini qo'yishgan degan savollar ham o'z-o'zidan kelib chiqishi mumkin. Lekin bu yerda bir narsani aytishni xohlardim. Qaysidir davrlarda masalan har bir kasbni o'zini ustalari bo'lgan. Teshani tuzatish kerak bo'lsa, Teshavoy akaga borib kelgan deydi.
tesha boy bilan aslida, chunki teshaga boy odam yoki bo'lmasa ba'zan xursandchilik paytida, to'y arafasida, to'yda tug'ilgan farzandlariga nisbatan to'ychivoy deb ism qo'yishadi. Bu an'analar qaysidir bir davrlarda o'zini oqlagan va normal holat sifatida qabul qilib kelingan. Lekin bugungi kunga kelib bu ismlarni shunday hozirda qo'yadigan bo'lsangiz, bugungi avlod u narsani qabul qilishi qiyin bo'lib ketaveradi. Menimcha hozir bugungi kunda biror bir farzandga Teshavoy yoki Boltavoy deb hech kim ism qo'ymasa kerak, to'g'rimi? Chunki ismni qo'yayotgan ota-onada ko'pincha mana shu ismga o'zini bor budini, umidini bog'laydi. Umidjon deb ism qo'yaptimi, demak undan juda katta narsalarni umid qiladi. Yoki bo'lmasa Baxtiyor deb ism qo'yaptimi, demak uni hayotini baxtli bo'lishini xohlaydi. Ba'zan shunaqa holatlar bo'lgan, oilada farzand nobud bo'lgan bo'lsa, keyingi farzandi sog'lom o'sish uchun o'lmaso yoki o'lmas deb ism qo'yishadi. Yoki bo'lmasa o'g'il farzandni ko'rishni xohlaganlar O'g'iloy deb ism qo'yishadi. Bu insonning ichki his-tuyg'ulari, uni intilishlarini, orzu hayollarini bir aksi sifatida ham ismni ko'rish mumkin bo'ladi. Ammo mana shu davrlar o'zgarishi bilan ismlar qo'yish ham o'zgarib boravergan. Aytingchi, hozirgi masalan insonlarda ko'p uchrayotgan ismlar bilan avvalgi turkiy xalqlarning ismlarini bir-biriga o'xshash tomonlari kattami? Feruza, ancha oqila qilsiz, shu yerda yaxshi bir savol bo'ldi. Turkiy xalqlarda farzand dunyoga kelganda boyagi sharoitdan, vaqtdan kelib chiqib ism qo'yilgan. U ulg'ayib birinchi qahramonlik ko'rsatganidan keyin unga haqiqiy ism beriladi. Buni juda oddiy misoli Sardorbek Alpomish dostoni. Boybo'ri bilan Boysari farzandli bo'lishdi. Shunda Boybo'rining o'g'liga Shohmardonning piri kelib Hakimbek deb ism qo'ydi. Alpomish ism atalishi uchun Alpinbek bobosidan qolgan 14 botmon yoyini olib uchirgan edi. Tog'ni uchirib yubordi. Shundan keyin u Alpomish atandi deydi. Unga haqiqiy ism berildi deyiladi. Demak, ismni atalishida ma'lum bir hayot, ma'lum bir vaqt, sharoitni ta'siri ham bo'lishi mumkin. Toyir aka, xuddi shu narsani, shu qahramonlikda berilgan ismlarni hozirgi kunda taxalluslarga qiyoslasak-chi? Taxallus va ism. Bu yerda menimcha ism har doim bittaligicha qolaveradi. Taxallus mana shu ijodkorni umri davomida o'zini oldiga qo'ygan maqsadi, vazifalari va ado etgan ishlari, amallarini mujassamlashtirib beradigan bir atama bo'lishi kerak. Shundagina u o'zini oqlaydi. Bu narsa juda qadimdan bo'lgan. Masalan, Olmos Botir yoki bo'lmasa Qilich Qora. Bu ismlarning har nimasida unga epitet sifatida uni sifati beriladi. Boshqa qahramondan, boshqa ismdan uni ajratib berishadi. Eng asosiysi, meni nazarimda eng bugungi kunda biz uchun kerakligi shundaki, bugungi kundagi bizni xalqimiz, ayniqsa ota-onalik darajasiga yetgan yoshlarimiz farzandga ism qo'yish ham juda mas'uliyatli vazifa ekanligini anglab yetishgan. Albatta. Kundan kunga chiroyli ismlarni eshityapmiz. Juda to'g'ri. Bu ismlarni har bittasini eshitganingizda ko'nglingizga bir allaqanday iliqlik yig'iladi. Juda ham yaxshi. Rahmat. Toyir aka, ajoyib ma'lumotlar uchun, qiziqarli suhbat uchun sizga minnatdorchilik bildirib qolamiz va sizni yana Shirchoy dasturida kutib qolamiz. To'g'rimi, Nasib. Feruza? Albatta. Sog' bo'linglar. Yurtdoshlarimizga atalgan tilaklaringiz bo'lsa, marhamat. Bugun xalqimiz haqidagi, urf-odatlarimiz haqidagi yana bir kichkina mavzuga baholi qudrat fikr aytishga intildik. Lekin agarda ism haqida gapirilsa yoki so'z haqida gapirilsa, boyaga gap birinchi galda qaysi bir ismda bo'lishidan qat'iy nazar mana shu yurtning farzandi bo'lsin. Mehrini mana shu yurtga bersin. Va xalq har bir farzandimizni ismini aytganda mana shu yurtning kelajagini chiroyli qilaman deb o'sgan yigit, o'sgan qizimiz deb faxri bilan tilga olsin. Rahmat. Feruza, nima deysiz? Bugungi Shirchoy dasturimiz ham a'lo kayfiyatda o'z yakuniga yetdi. Tashrif buyurgan mehmonlarimizdan ajoyib ma'lumotlarga ega bo'ldik. Qolaversa, qiziqarli suhbatlarni amalga oshirdik, foydali nonushta tatib ko'rdik. Endi esa har bir narsani boshi bo'lganidek
yakuni ham bo'ladi. Shirchoy dasturi asta-sekinlik bilan o'z yakuniga yetib boryapti. Albatta, bugungi dasturimiz orqali barcha aziz yurtdoshlarimizga o'zlari bilmagan va kerakli bo'lgan ma'lumotlarni yetkaza olgan bo'lsak, biz o'zimizni bag'oyatda baxtiyor his etamiz. Demak, galdagi ko'rsatuvlarimizda bundanda qiziq ma'lumotlarni sizlarga taqdim etishni va'da bergan holatda bugungi dasturimizga yakun yasaymiz. NTVdan uzoqlashmang, zero NTV telekanali ijodkorlari sizni zeriktirmaslikka harakat qilishadi. Shirchoy yorqin lahzalarga boy.